assalomu alaykum studiya yigirma to'rt dasturida o'zbekiston bilan hamkorlikka bel bog'lagan xalqaro tashkilotlar va xorijiy davlatlarning faoliyatiga bag'ishlangan suhbatlarimizni davom ettiramiz bugungi mehmonimiz siyosiy faoliyatini tugatish arafasida turgan bangladesh xalq respublikasining o'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi janob masud manan biz bugungi muloqotimiz orqali bangladesh va o'zbekiston o'rtasidagi aloqalarning bugungi holati va istiqbollari elchimizning faoliyati va kelajakdagi rejalari xususida bugun suhbat olib boramiz your excellency thank you for having a time to give us an interview on this eventful day elchi janoblari avvalambor suhbatimizga vaqt topganingiz uchun rahmat davlatingiz asoschisining yuz yillik ayyomi bilan siz va bangladesh xalqini tabriklayman uh, people of bangladesh suhbatimiz avvalida elchi sifatida olib borgan yetti yillik faoliyatingiz haqida biroz gapirib bersangiz sentyabr oyida elchi lavozimida ishlayotganimga 7 yil bo'ldi shu davr ichida biznes va madaniy munosabatlarimizni yanada mustahkamladik bangladeshdan o'zbekistonga va aksincha o'zbekistondan bangladeshga san'at namoyondalari taklif qilinib bir birimizning an'analarimiz madaniyatlarimizni o'rganishga qaratilgan ko'plab tadbirlar o'tkazildi ta'lim sohasidagi aloqalarimizda sezilarli rivojlanish yuz berdi o'zaro talaba va o'qituvchilar almashinuvi qo'shma ilmiy izlanishlar amalga oshirildi men shaxsan bir qator oliy o'quv yurtlariga tashrif buyurdim natijada ta'lim vazirligi yordamida bangladesh talabalari uchun stipendiyalar joriy qilishga muvaffaq bo'ldik bundan tashqari men bangladeshda o'zbek va bengal tillarida ta'lim olinadigan bolalar maktabini tashkil etdim The... sizning rahbarligingiz davrida diplomatik korpus tomonidan amalga oshirilgan chora tadbirlar yoki qo'shma loyihalar ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlar rivojiga qanday ta'sir ko'rsata oldi deb o'ylaysiz ta'kidlashni istardim 2017 yil qozog'iston poytaxtida o'tkazilgan ilm va texnologiyalar sammitida davlatlarimiz rahbarlari o'zaro hamkorlik sari ilk qadamni tashlagan edilar o'tgan yili iyun oyida esa bangladesh prezidenti janob abdulhamid o'zbekistonga tashrif buyurib o'zaro manfaatli hamkorlik yuzasidan muzokaralar olib bordi oliy darajadagi muloqotlar samarasi o'laroq davlatlarimiz o'rtasidagi aloqalar yangi bosqichga ko'tarildi buni quyidagi muhim jihatlardan ham ko'rish mumkin xususan men elchi sifatida kelishimdan oldin o'zbekistondan to'g'ridan to'g'ri aviaqatnovlar yo'q edi faqatgina kargo qatnovi bo'lgan hozirda esa toshkent daka yo'nalishi bo'yicha yo'lovchi tashish yo'lga qo'yildi bu loyiha 15 yil deganda ro'yobga chiqdi yana bir e'tiborga loyiq jihatga to'xtalmoqchiman esingizdami myanmada ro'y bergan nudhish voqea bangladesh bilan chegarada muhojirlarning nihoyatda katta oqimi yig'ilib qolgan edi o'shanda o'zbekiston birinchilardan bo'lib yordam qo'lini cho'zdi yirik miqdordagi gumanitar ko'mak yukini jo'natdi bu diplomatik nuqtai nazardan katta hurmat ehtiroam namunasidir o'zaro hamkorligimizni nafaqat kelishuvlarni imzolash yoki qo'shma korxonalar ochish orqali balki ana shunday ezgu sa'y harakatlar bilan ham mustahkamladik between the two countries. countries What do you think both are making har ikkala davlat bu borada hamkorlik salohiyati va imkoniyatlardan to'liq foydalana olyaptimi bangladeshda qancha o'zbek bor deb o'ylaysiz juda oz shu sababli biz ana shu bo'shliqni to'ldirish uchun avvalo ta'lim va madaniyat sohalariga urg'u berib tillarimizni o'rganmoqimiz kerak shunda boshqa sohalardagi hamkorligimiz ham izchil rivojlanib boraveradi ayni maqsadni ko'zlab men ustoz yolladim va o'zbek tilini o'rgandim o'z missiyamni tugatar ekanman o'rnimga keladigan elchi janoblariga talab va iltimosim bor o'zaro siyosiy iqtisodiy va madaniy tadbirlarni muntazam ravishda o'tkazib o'rtadagi bo'shliq kamaytirilsa maqsadga muvofiq bo'ladi chunki o'zbekiston bilan hamkorlikni rivojlantirish biz uchun katta manfaat keltirishi mumkin o'zaro manfaatli hamkorlikni bundanda rivojlantirish uchun yana qanday omillar xizmat qilishi mumkin ilgari savdo iqtisodiy aloqalarimiz o'zbek paxtasi oldi sottisi bilan kifoyalanar edi endi esa o'zbekistonda to'qimachilik sanoatini rivojlantirish uchun bangladeshdan mutaxassislarni jalb qilishga harakat qilmoqdamiz ayni paytda biz o'z tajribamizni samarqand va jizzaxdagi ikkita fabrikada sinashni boshladik bundan tashqari elektr energiyasi ta'minoti sohasida qoraqalpog'istonga zamonaviy asbob uskunalarni yetkazmoqdamiz yana ma'lumki qashqadaryoda gtl gaz suyultirish majmuasi barpo etilyapti mazkur loyihada ham bangladesh faol ishtirok etishga harakat qilyapti o'zbekistonda shuningdek ziyorat turizmini rivojlantirishga ham hissa qo'shish niyatida imkoniyatlarimizni ishga solganmiz zero yurtingizning boy tarixi imom al buxoriy imom at tirmiziy imom naqshbandiy kabi buyuk zotlarning noyob ma'naviy ma'rifiy merosidan ko'plab bangladeshliklar yaxshi xabardorlar va ularning ushbu muqaddas zaminni ziyorat qilishga bo'lgan ishtiyoqi va intilishi juda kuchli shu sabab ham biz mazkur yo'nalishdagi hamkorligimizni kengaytirish choralarini ko'ryapmiz natijada har yili minglab sayyohlarimiz go'zal va betakror qadamjolarni ko'rish uchun o'zbekistonga tashrif buyurmoqdalar qolaversa yurtingizda turizm sohasining barcha yo'nalishlarida amalga oshirilayotgan istiqbolli loyihalar mazkur tarmoq jozibadorligini yanada oshirmoqda bir so'z bilan aytganda sohadagi o'zgarishlarga havas qilsa arziydi What could you say about o'z biznesini yuritmoqchi bo'lgan o'zbek tadbirkorlarini yurtingizda qanday imkoniyatlar yoki sharoitlar kutmoqda o'zbekiston bozor talablariga tezda moslasha oladigan samarador tizim xususiy sektorni takomillashtirish orqali o'z iqtisodiyotini rivojlantirishga erishmoqda bank moliya biznes yuritish sohalarida muayyan o'zgarish ishlar ro'y beryapti ana shu omillar tabiiy ravishda xalqaro shu jumladan bangladesh sarmoyadorlarining ham qiziqishiga sabab bo'lmoqda biz yurtingizga tashriflarni ko'paytirib to'qimachilik yoki boshqa soha sanoatimizni yo'lga qo'yib qo'shma korxonalarimizni ochsak bo'ladi bangladesh farmatsevtikasi ham namunaga loyiq 90% dori darmonlar o'zimizda ishlab chiqariladi aytmoqchimanki bu borada ham samarali hamkorlik uchun imkoniyatlar katta o'z öz navbatida o'zbekistonlik tadbirkorlar bizda o'z bizneslarini yuritishlari xususan dengiz mahsulotlarini qayta ishlash va qadoqlab eksport qilish bilan shug'ullanishlari mumkin bundan tashqari bangladesh xalqi o'zbek oziq ovqat mahsulotlari hamda meva sabzavotlarga juda ishqibos agar har ikki mamlakat tadbirkorlari biznes o'rnatishga intilsa bu yo'nalishda ham imkoniyatlar juda keng sababi bangladesh aholisining soni bir yuz oltmish milliondan ortiq bu nihoyatda katta bozor degani o'z shourumlari orqali keramika avtomobil qishloq xo'jaligi mahsulotlari va texnologiyalaringizni bizning tadbirkorlarga taqdim etishingiz mumkin balki aynan siz bizga to'g'ri yo'nalish ko'rsatib mahsulotlarimizni qanday qilib qiymatini oshirishga hissa qo'sharsiz uh, and... ma'lumki siz jahon va milliy adabiyotiga qiziqishingiz yuqori hatto o'zbek romanlarini ingliz va bengal tillariga tarjima qilgansiz noyob o'zbek ijod namuna xalqaro hamjamiyat bilan baham ko'rish istagingizga nima turtki berdi berdiuchta uh, me. omil meni ruhlantirdi ko'hna va ayni chog'da navqiron hamda zamonaviy yurtingizda meni ayniqsa boy tarixingiz g'azal mulkining sultoni alisher navoiy she'riyati juda ruhlantiradi oila a'zolarimning ham o'zbek madaniyati va adabiyotiga mehri juda baland men ham yoshligimdan teatr musiqa va dramaga qiziqaman shu ma'noda biz nafaqat o'zbek tilidagi kichik asarlar balki maqola va she'rlarni bangal tiliga o'girishni boshladik tarjimonlarim va universitetlaringizdagi mutaxassislar yordamida albatta bangladeshlik bir mashhur shoir menga aytgandi siyosiy diplomat kasbini tanlar ekansan qaysi davlatga tashrif buyurishdan qat'iy nazar <laughs> o'sha o'lkaning adabiyotini o'rgan chunki adabiyot orqali odamlarning qalbini zabt etish mumkin o'zbekistondagi missiyangizni tugatgandan so'ng siz siyosiy faoliyatingizni davom ettirasizmi inshaalloh missiyamni tugatgach allaqachon bangladeshning turkiyadagi elchisi sifatida tayinlanganman bu unchalik yangi missiya emas sababi mustaqilligimizdan so'ng turkiyada elchixonamiz ochilgan men mazkur davlat bilan ham ko'pgina loyihalarni amalga oshirishga shay turibman turkiyaning o'zbekiston kabi ta'lim sohasida imkoniyatlari katta biznes uchun istiqbolli sharoitlari bor aholimiz soni katta bo'lgani sababli ta'lim sohasi biz uchun juda muhim shu sababli mening kelajakdagi rejalarim orasida ta'lim yo'nalishi ham bor bundan tashqari qo'shma korxonalar ochishga bel bog'laymiz hozircha shular turkiya tomoni ham o'z fikr va takliflarini aytadi. Thank you for your time. Elchi janoblari suhbatimizga vaqt topganingiz uchun rahmat. Thank you very much. You're welcome. Taklif uchun rahmat men ham xursandman